Salam hamaga, sizlar bilan yana Sardor Gang. Bugungi videomizda sizlar bilan PUBG Mobile'ga yangi A1 Royal Pass qo'shildi. Mana shu Royal Passni qanday qilib minus qilmasdan 100 bo'lsa tezroq full qilishni o'rganamiz va Royal Pass skillarini ko'rib, qanday qilib user kostyumni rangini bo'yashni hamma-hammasini o'sha videomizda gaplashib o'tamiz. Va ushbu videomizda 5 ta RP qo'yilgan 325 UCdan YouTube deb qolish uchun kanalimizga obuna bo'lasiz, videoga like bosasiz va kommentariyga ID raqamingiz bilan biror bir so'zda qoldirishingiz kerak bo'ladi. Keyingi videomizda random sayt orqali 5 ta RP g'olibini aniqlab olamiz va shuningdek Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Telegram kanalimizda ham Royal Pass konkurslari razigrishlar qilamiz. O'sha yerda ham qatnashib, omad kelsa RP olishingiz mumkin va eng asosiysi Telegram kanalimizda mana bu yerdagi Royal Pass missiyalari bor. Mana shularni o'zbekchalab tarjima qilib sizlarga tashab turamiz. Endi missiyalar ruschasiga tushunmaslaring, o'zbekchasiga ko'rib bilib olishlaring mumkin. Mana bu yerda ham boshqacha missiyalar qo'shilgan, mana shularni ham bajarib, anchagina erpach bo'ladi, osalaring bo'ladi. Umuman biz videomizni boshlaymiz, Royal Pass sotib olib, sekin-sekin Royal Pass skillarini ko'rib chiqamiz. Qani? Hop, kiramiz. Aytgancha bu o'ng tomonda pastda ulutishimni pastga bosamiz. Kiradi. 300 UC erp sotib olish uchun tepadagi mana bu level 1 dan 50 gacha qilib sotib olishingiz mumkin. 360 UC ga sotib olasiz va Royal Passingizni 50 qilganingizdan keyin mana shu joyda 51 dan 100 gacha degan narsa chiqib qoladi va yana 360 UC ga davomini sotib olishingiz mumkin. Masalan, biz Kotta RP sotib olamiz, mana bitta bizning kuponimiz bor. Masalan, qani ketdi. Buni ko'rishimiz mumkin, o'zi RPimiz kuchaydi va birdan sirasi 28 ga chiqib ketdi. Gap yo'q. Va bizga chiroyli ramka berdi. Osha 360 bergani uchun bonus sifatida уже 28 RPM chiqdi va mana bitta bizning maxsus kartalarimiz bor. Bu kartalar bilan уже biz 30 bo'lsak kerak, ya'ni 31-chi RP bo'ldik. Endi biz qiladigan ishimiz, sizda ham UC bo'lsa, ну, UC'ingiz жалко bo'lmasa, mana bittagi приобрести rankga bosib qilishingiz mumkin. Сразу 100 bo'ladi. Lekin biz unaqa сразу 100 qilmaymiz. Mana bitta набор активность degan narsa bor. Mana shu yerdan UC'ni sotib olsak, UC'imizni RP missiya qilib qaytarib olishimiz mumkin bo'ladi. Mana shu yerga kiramiz. Tak, 10 ta osiga yetadi. 10000 ochko beradi bizga. Qaras o'zi 10000 UC'imiz bor va RP'miz ham сразу 13000 mi bo'lib ketadi. Mana shundan sotib olishlaringiz mumkin. Sizlar bitta-bitta sotib olsangiz ham bo'laradi, lekin сразу 100 bo'lmaydi. Bitta-bitta sotib olsangiz ham bo'ladi, lekin bitta-bitta sotib olsangiz baribir RP сразу 100 bo'lmaydi, lekin boshqalardan oldinda yuradi. Bu maslahatim, UC bo'lsa сразу 10 ta sotib olsangiz, mana bitta okey. Qilamiz. Na, klassik kes va juda ham ko'p RP ochko berdi va RPimiz уже 100 bo'ldi. Mazza. Birinchi kundan уже 100 RP va mana bitta missiyalarni bajarib bemalol 10000 UC'ni qaytarib olishim mumkin. Mana bitta RP sabitiya ham qo'shilgan, mana shu sabitiyada ham qatnashib kiramiz, zapros qilamiz. Ochiladi mana bitta, уже сразу biz sovg'alarni olishimiz mumkin. Agar komandaga odam topolmasangiz, Telegram kanalimizda post bor, osha post orqali rahmat deb turuvchi sizga RP tim uchun komanda topishingiz mumkin bo'ladi. Albatta ham endi RP missiya uchun mana unaqa kartochkalar beradi, klassik case, premium case'lar ham bor. Va bo'lmasam endi Royal Pass skillarini qabul qilib olamiz, ko'rishimiz mumkin osha birinchi RPda legendarni kostyum va DP quroliga skin. Nolingi videomizda ko'rsatganimizdek. Materiallar ham bittadan berar ekan, mana ko'rishlaringiz mumkin. Keyingi CUC, keyingi sana bosh kiyimi. Yaxshi. Tak, bitta-bitta ko'rib chiqamiz. Uchadigan drakon, mana qizil kristallar, emotsiyalar. Shlem mana ko'rishlaringiz mumkin. Qizil kristall, Thompson, emotsiya. Yana bitta material va yana o'sha Mifitsky skin. Xullas, o'sha bundan oldingi videolarimizda ko'rsatgan hamma savollarimizni qo'shgan. Endi hozir zapratsiya qilib hamma skinni qo'lga kiritamiz. Kostyumimiz ham bor. Gap yo'q. Mana ketdi mana. Yaxshi. Mana juda ham chiroyli emgich. Juda ham chiroyli ekan, menga yoqdi. Daje kuchaytirilgan arjon ham chiroyli, endi menda kuchaytirilgan arjon bo'lgani uchun unda o'ynamayman. Tankali mana. Osilchoq, mototsikl, o'zida qartiradigan emotsiya, immunolti. Ha shu Royal Passimizda skillari ekan. Ha bo'lmasam davay materiallarni sanab chiqamiz. Bitta material. Beshta materialchi qo'shibdi, men sanab chiqdim. Ну, beshta material qo'shgani bilan mana bu yerda RP ni ochkosini evaziga 2 ta olsak bo'lar ekan.
Xuddi biz aytgan narsa, ya'ni bundan oldingi videomizda aytgandik, 7 ta material qo'shadi taxminan degan. Ko'k rasmda 7 ta material qo'shildi. Mana bu yerdan 2 ta 480 ochko evaziga sotib olishimiz mumkin va bizga berilgan maxsus mana bu skinda mana 5 ta yu bitta katta material bilan kilchat qilib olamiz ekan. Mana ko'rinishi yapti yo'q, davay hozir mana shuni kuchaytirib olamiz. Menda o'zi kichkina material bor edi. Katta qo'llik, mana kilchatli machetani qo'lga kiritdik. Juda ham zo'r. Masalan, RP skillarga o'tamiz. Birinchi RP skin endi unchimas. Ki bu narsa bo'lmaydi. Mana ham chiroyli ekan, mana Inferno shlemimga mos tushar ekan. Kings drakoncha mana ko'rishlaring mumkin. Qilpiradi-yu endi. Sal par qo'polroq kostyum. Kings uje RP-imizning kostyumi maskasi bilan mana ko'rishlaring mumkin. Na normalni bo'lmaydi. Hozir rangini o'zgartirib ko'ramiz kostyumimizni. Full shlem bilan mana normalni tushar ekan u. O'ng tepalarda, chap tomonlarda shlemdan ham nazizlar chiqib turar ekan. Bosh kiyimlar qiziq emas, ruksak. Ruksakka boshqacharoq ruksak topib qolamiz. Mana ruksak mos tushadi menimcha salpal. Tak, boshqasi uncha tushmadi. Bu yerdan tankachani qo'yib qo'yamiz. Xullas, Royal Pass skillar shundan iborat. Endi kelinglar Royal Passimizni kostyumini rangini o'zgartirib ko'ramiz. Mana Royal Pass kostyumi inventarimizda turibdi. Pastda mana prekrasit degan yozuvga bosib, mana kostyumni rangini o'zgartirishimiz mumkin. Mana bu yerda uje oq qilib ko'ramiz. Mana ko'p videoda aytdim, oq qilmoqchiman deb, mana hozir oq rangga o'zgartirib ko'ramiz. Okay, oq qildim, mana bu joyini ham oq qilaman. U mana qaraydi, chiroyli chiqyapti. Uje ikkinchi level ham qilamiz. Bu ustini ham oq qilamiz. Qora qilaymikan? Qora qilamiz. Hammayoq oq ham bo'lmaydi, maskasi. Maskasini ham uni oq qilamiz. Uni qaraydi, juda ham chiroyli bo'lyapti. 8 ta qilgan o'zi bizda umuman yo'q ekan. 8 ta qilgan mana 100 ga sotib olamiz. Hozircha okey qilamiz. 14 12 ta server ketar ekan xolos. Okey, hozircha okey. Mana o'zi oppoq bo'ldi, qaranglar. Vau, gap yo'q. Juda ham chiroyli kostyum bo'ldi hozir. Mana bu yerdan olamiz. 8 ta kerak ekan bizga. Ehe, 8 tasini necha yusi bo'lar ekan? 1200 yusi bo'lar ekan. 1200 yusimiz bor menimcha. Telemonetdan ikkita olamiz. Okey, endi 6 ta olamiz bu yerdan. 900 ga. Okey, endi RP-imiz kostyumini to'liq oppoq qilsak bo'ladi. Kuchaytiramiz. Okey, sizlar endi missiya bajarib, Royal Pass missiyani o'zidan ham o'shalarni olsalaring bo'ladi. 100 ga olishlaring shart emas, mana bu yerda uni Royal Pass missiyadan ham har hafta qaytaradi. Hozir ikkinchi haftani ochamiz. Ikkinchi haftada ham uni har doim beradi. 8 hafta davomida 8 ta narsani qo'lga kirita olasizlar. Sizlar 100 ga sotib olib o'tirmanglar uni. Ha, bo'lmasam davom etamiz. Perchatkasini ham oq qilamiz. Mana oppoq chotki bo'ldi va oxirida svetovoy effekt bor ekan. Buni ham oq qilsak mana juda ham chiroyli bo'ldi. Qora qilib ko'raylikmi? Uncha qora emas, mana oq qilsak chotki turar ekan. Xullas, mana Royal Pass kostyumimiz. Qop-qora va oppoq qo'llik oyoq kiyimi. Binafsha bo'lib qolib ketar ekan. Shunisini yomon qilish kerak edi. Kostyum normal, mana profilimizga kirsa ham oppoq bo'lib turadi, ko'rishingiz mumkin. Mana bu shotga ham rangini o'zgartirib olibdilar. Normalni. Hop, endi Royal Passimizdan nima qoldi ko'rsatmaganimiz? Shu, endi boshqa narsasi yo'q uni. Emotsiyasi bilan ko'rinishi. Nima, Royal Passimiz yomon emas. Chiroyli ishlangan, kostyumlari ham zo'r, olishga arziydi. Eng zo'r Royal Passlardan bittasi. Va yana bitta, mana bitta bonusni yarpa chiqib qo'yamiz. Buni ham olsak bo'laradi mana. Mana 100 RP qo'shiladi. Aytgancha ko'p sizlarga qiziqqanda, katta RP sotib olsa emotsiyasi bo'ladimi deganda, ha, mana bu yerda emotsiya olish joyi bor ekan, mana ko'rishingiz mumkin. Mana bunaqa oddiy emotsiya va bunaqa ovozli emotsiyalarni yana o'zi qaytaryapti ekan. Osalarning bular xullas olib tashlamabdi PUBG. Mana menda ko'k ras mana bu yo'q ekan. Olaman. Rahmat. Va shu endi mana bu yerda tez orada Knyazan o'zining akkaunti ancha yuksak bor, mana shu topga kiradi, ko'rishlaring mumkin. Biz topda 171 o'rindamiz shu hozirda o'zida. И mana shu yerda manimcha Knyaz bu sezonda o'zida bir birinchi o'ringa chiqib olsa kerak, ancha kurash bo'ladi birinchi o'rin uchun. Kuzatamiz qani o'zbeklar birinchi o'rinda olaladimi yo'qmi. Knyaz manimcha olaladi. Ingiz mana bu yerda emotsiyalarimiz ham ko'rishlaring mumkin. Juda ham zo'r emotsiya, topadigan o'rganimizda qiladigan emotsiya ekan, menga yoqdi. Olishga arziydi, ingiz velosiped bor. Samolyot va o'sha material va yuzlarimiz bor. Xullas, Royal Passda shu tarzda tez full qolishlari mumkin.
agar yuzlaring bo'lsa, yuzlaring bo'lmasa, bemalol Royal Pass missiyalarida bajarib, tezda hammadan birinchi yuz olishlaring mumkin. Xullas, shu bilan bizning videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Royal Pass skillarini ko'rib chiqdik. Qo'shlarimiz mumkin bo'ladi. Emotlar ham bor, emotlarni qo'yish eson chiqibdi. Tak, mana qo'yamiz. Shu bilan bizning videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Videosi like bosing, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Sizlar bilan Sardorgan kanali bo'ldi. Hammaga omad. Doimo birinchi o'rinda yuringlar. Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Telegram kanalimizda ham eng so'nggi yangiliklar, Royal Pass razigirishlar, hamma qiziq narsalar Telegram kanalimizda bo'ladi. Hammaga omad. Doimo birinchi o'rinda yuringlar yana bir bor.